Endi quyidagi funksiyalarning juft yoki tor ekanligini aniqlaymiz. Buning uchun biz kotangens x funksiyasining tor funksiya ekanligidan foydalanamiz. Ya'ni bu funksiya uchun kotangens minus x teng minus kotangens x. Mana bu tenglikdan foydalanamiz. Xo'p, juft va tor funksiyalarining ta'rifini esga olaylik. Quyidagi buning uchun biz quyidagi ikkita shartni ko'rgan edik. Birinchi shart. Agar x berilgan funksiyani aniqlanish sohasiga tegishli bo'lsa, u holda minus x ham bu funksiyani aniqlanish sohasiga tegishli bo'lishi kerak. Juft funksiya juft yoki tor funksiya bo'lishi ikkita shartni ko'rgandik. Birinchi sharti mana bunda edi. Ikkinchi sharti juft funksiya uchun f minus x f x ga teng bo'lishi kerak. Tor funksiya uchun f minus x minus fx funksiyaga teng bo'lishi kerak. Minus fx ga teng bo'lishi kerak. Xo'p, birinchi shart bilan mana bu shart bajarilsa, funksiya juft bo'ladi. Bu shart bilan bu shart bajarilsa, funksiya tog' bo'ladi. Mana bu funksiyalar uchun birinchi shart bajarilishini tekshirish qiyin emas. Shuning uchun buni qoldiramiz, faqat ikkinchi shartni tekshiramiz. Va birinchi funksiyani birinchi misoldan boshlaydik. Buni juft yoki torligini topish uchun, demak, mana bu f minus x ni yozamiz. F minus x. Bu degani x ning o'rniga biz minus x yozamiz. Bu holda kotangens kvadrat minus x qo'shuv 2 teng. Mana kotangensning tor funksiya ekanligidan foydalanib biz minusni kotangens minus x ni minus kotangens x deb yozishimiz mumkin. Bu ham teng. Minusning kvadrati plus bo'lib ketadi. Kotangens kvadrat x qo'shuv 2. Bu berilgan funksiyaga teng. Ya'ni fx ga teng. Shunday qilib f minus x fx ga teng bo'ldi. Demak bu funksiya juft funksiya ekan. Keyingi funksiyaga o'tamiz. Ikkinchi misol. Yana x o'rniga minus x yozamiz. F minus x teng kosinus minus x kotangens 5-chi darajada minus x ning kubi. Teng. Kosinus minus x. Kosinus x ga teng edi. Ko'paytiruv. Bu yerda uni kotangens 5-chi darajada minus x ning kubi deb yozishimiz mumkin. Bu ham teng. Kosinus x ko'paytiruv. Minus kotangens x kub. Minusini kotangensni oldiga chiqarib yozishimiz mumkin. 5-chi darajasi bu ham teng. Minusni oldiga chiqarib yozishimiz mumkin. Demak, mana bu yerga minus yozamiz. Barobarini bu yerga yozamiz. Kotangens 5-chi darajada x kub. Demak, bu minus fx ga teng bo'ldi. Demak, bu funksiya tog' funksiya ekan. Navbatdagi misol. Uchinchi misol. Yana x ni minus x bilan almashtiramiz. Teng. Kotangens kub. Minus x. Minus kotangens. Minus x ning kubi. Teng. Buni quyidagicha shakl almashtiramiz. Minusni biz minus kotangens deb yozishimiz mumkin. Kubini bu yoqqa yozamiz. Minus. Bu yerda ham kotangens minus x kub deb yozishimiz mumkin. Bu minusni kotangensni oldiga chiqarishimiz mumkin. Buni ham minus kotangens kub deb yozamiz. Bu yerda plus bo'ladi. Endi minusni chiqaramiz qolsin tashqariga. Teng. Buni minus mana bu berilgan funksiyaga teng. Ya'ni minus fx bo'ladi. Demak f minus x minus fx ga teng. Demak bu degani mana bu tenglik bajarilyapti, funksiya tog' bo'ladi. Demak bu tog' funksiya ekan. Keyingi misol, 4-chi misol. Yana x ning o'rniga minus x yozamiz.
teng minus x'nin kvadratı sinus minus x katangens minus x teng bunu x kvadrat deb yozamiz. Minusni sinusdan tashqariga chiqarish mumkin. Minus sinus x uni ham minus katangens x deb yozishimiz mumkin. Endi minusga minusni